Qo'qon xonligi. Siyosiy tarix. 18-asrning boshlarida Farg'ona vodiysida shakllangan yangi davlat Qo'qon xonligiga mahalliy aholi vakillari bo'lgan ming urug' asos soldi. Chunonchi, 17-asrning oxiri, 18-asr boshlarida Ashtarxoniylarning siyosiy va ijtimoiy hayotida yuz bergan tushkunlik Farg'ona vodiysi iqtisodiy mustaqilligining o'sishi hamda 1704-yilda Chodak xo'jalarining isyon ko'tarib, Farg'onaning bir qismini egallashi bunga shart-sharoit yaratib berdi. Ammo Farg'onaning shimoli va shimoliy g'arbidagi Koson, Asht, Chodak hududlari xo'jalar qo'l ostida bo'lsa, ular mustaqil davlatga asos sola olmadilar. Ma'lumotlarga ko'ra, Ming urug'ining boshlig'i taxminan 1669-1670-yillarda tug'ilgan Shohruxbi ibn Ashur Muhammad 1709-1721 yillar. Chodak xo'jalari qo'lida bo'lgan siyosiy hokimiyatni kuch bilan tortib olib, 1709-1710 yilda Farg'ona vodiysidagi minglar sulolasi hukmronligiga asos soldi. Ammo uning hokimiyati hali Ashtarxoniylardan to'la yoki batamom mustaqil emas edi. Chunki manbalarda Shohruxbiyning nomi Ashtarxoni Abdulfayzxondan so'ng tilga olinib, Shohruxbiyga Buxoro xoni tomonidan otaliq unvoni berilgan, ya'ni berilganini eslatiladi. Bu haqda tadqiqotchilar ham fikrlari munozaralidir. Nima bo'lganda ham Shohruxbiy Buxoro xonligidan mustaqil ravishda nisbatan bo'lsa ham siyosat olib borishga harakat qilib, minglar sulolasi tasarrufidagi yerlarni kengaytira boshladi. Shohruxbiy hukmronligi davrida Qo'qon, Namangan, Marg'ilon, Qonobodon, Isfara va ularning atroflaridagi qishloqlar minglar sulolasi qo'lida bo'lgan. Shohruxbiyning o'g'li va vorisi Muhammad Abdurahimbiy 1721-1733 yillar taxtga o'tirganidan so'ng minglar tasarrufidagi yerlar yana kengaya boshladi. Abdurahimbiy 1724-yilda Andijonni, 1725-yilda Xo'jandni, 1726-yilda O'rta Tepani bosib olib, xonlik hududlariga qo'shib oldi. U qisqa muddatda bo'lsa-da, Buxoroga qarashli Samarqand va Kattaqo'rg'onni egallab, Shahrisabzga ham taxt solgan. Abdurahimbiy Qo'qon, ya'ni Qo'qon qishlog'i o'rni va atrofida yangi shaharga dastlab Qalayi Rahimbiy deb nomlangan, keyin esa Qo'qon asos soladi va bu shahar xonlikning poytaxtiga aylanadi. 1733-1750 yillarda hukmronlik qilgan Muhammad Abdulkarimbiy ibn Shohruxbiy asosiy e'tiborini mudofa ishlariga qaratdi. U xonlikning poytaxti Qo'qonda Isfara, Qatag'on, Marg'ilon, Haydarbek nomli darvozalar qurdirib, shahar atrofini mustahkam devor bilan o'rab oldi. Shu bilan birga u 1741-1745 yillardagi qalmoqlar, ya'ni jung'orlarning Farg'onaga qilgan hujumlariga zarba berdi. Abdulkarimbiy qalmoqlarga qarshi kurashda Qirg'iz qipchoqlar va O'rtatepa hokimi Fozilbiyning 100 yordamiga tayandi hamda xonlik mustaqilligini saqlab qoldi. Abdulkarimbiy 1750-yilda vafot etganidan so'ng xonlik taxtiga uning o'g'li Abdurahmon o'tirdi. Ammo u taxtga 9 oy o'tirib, so'ng Marg'ilonga hokim etib jo'natildi hamda taxtga Abdurahimbiyning 2-chi o'g'li Erdonabiy o'tirdi. 1753-yilda qalmoqlarning tazyiqi va talabi bilan ularning qo'lida garov sifatida ushlab turilgan Bobobek xonlik taxtiga ko'tarildi. Lekin oradan bir yil ham o'tmay, O'rtatepa yurishi vaqtida Bobobek Besharixda o'ldirildi hamda Erdonabiy 1755-1769 yillar qayta Qo'qon taxtini egalladi. Xitoylik geograflarning ma'lumotlariga ko'ra, uning hukmronligi davrida, ya'ni 1759-1760 yillarda Farg'ona 4 ta mulk, Andijon, Namangan, Marg'ilon va Qo'qonga bo'lingan bo'lib, ular ichida Qo'qon yetakchilik qilgan. Erdonabiydan so'ng taxtga Shohruxbiyning 3-chi o'g'li, Shodibekning farzandi Sulaymonbek o'tirdi. Uning taxtni egallashida urug' oqsoqollarining ko'magi katta bo'lgan bo'lsa-da, u atigi 6 oy hukmronlik qildi.
1770-yilda Qo'qon taxtiga Abdurahim beyning o'g'li Norbutabi 1770-1801-yillar hukmronlik qildi. Norbutabi markaziy hokimiyatni mustahkamlashda, bo'ysunmas hokimlar qarshiligini bostirishda nisbatan muvaffaqiyat qozonadi. U Chust va Namangandagi g'alayonlarni bostirganidan so'ng bu shaharlarga o'z odamlarini hokim etib tayinlaydi. Norbutabi bir qancha urinishlardan so'ng Andijon, O'sh, Xo'jand va yaqin atrofdagi qo'shni hududlarni bosib oladi. U 1799-yilda Toshkentni ham bosib olishga harakat qildi, ammo uning yuborgan qo'shinlari mag'lubiyatga uchradi. Norbutabidan so'ng uning o'g'li Olimxon 1801-1810-yillar taxtga o'tirib, Qo'qon xonligining siyosiy qudratini mustahkamlash, mamlakat hududlarini kengaytirishga alohida e'tibor berdi. Natijada Qo'qon xonligining siyosiy mavqei oshib bordi. Olimxon davriga kelib, Qo'qon xonligidagi davlat boshqaruvi oldingi davlatlar boshqaruv tizimidan deyarli farq qilmas edi. Uning davrida Qo'qon davlati kuchayib borishi bilan davlatning siyosiy maqomi ham o'zgaradi. Agar Qo'qonning dastlabki hukmron, ya'ni hukmdorlari Bey va Bek unvoni bilan mamlakatni idora qilgan bo'lsalar, Olimxon davridan boshlab, ya'ni 1805-yildan hukmdorlar rasman xon deb yuritila boshlandi. O'z davrida Olimxon harbiy yurishlar qilib o'ziga yangi viloyatlarni, jumladan Ohangaron vohasi, Toshkent, Chimkent, Turkistonni bo'ysundirishga muvaffaq bo'ldi. Qisqa muddat O'rta Tepani ham egalladi. Jizzax va Zominga yurishlar qildi. Harbiy islohotlar o'tkazib, markazlashgan va kuchli davlat tuzish uchun harakat qilayotgan Olimxonning siyosatidan norozi bo'lgan ayrim zodagonlar guruhi unga qarshi fitna tayyorlay boshladilar. Olimxon o'z hokimiyatini mustahkamlash maqsadida ukasi Rustambekni, bir nechta sarkardalarni, din peshvolarini o'ldirtirib yuboradi. Manbalarning ma'lumot berishicha, bu voqealardan so'ng kuchayib ketgan fitnachilarga Olimxonning ukasi Umarbek boshchilik qilgan. Natijada 1810-yilda Olimxon Toshkentdan Qo'qonga qaytayotganda, Oltiqush mavzesida o'g'li Shohruxbek bilan birga Qambar Mirza tomonidan otib o'ldiriladi. Manbalarga ko'ra, Umarxon 1810-1822-yillar hukmdorligi davrida yirik yer egalari, harbiy sarkardalar va ruhoniylarning mavqei yanada oshadi. U davlat boshqaruvi ishlarida izchil tartib, qonun-qoidalar o'rnatdi va diniy ishlarni tartibga soldi. Natijada 1818-yilda Umarxon ruhoniylarning roziligi bilan Amir al-Muslimin unvonini olib ham diniy ham dunyoviy hokimiyatga ega bo'ladi. Muhammad Hakimjon ma'lumotlariga ko'ra, Umarxon davrida Amir Timur va Sultan Husayn Bayqaro zamoniga taqlidan unvon va lavozimlar joriy etilib, ularga hokimiyatga yaqin shaxslar tayinlanadi. Shuningdek, Olimxon zulmidan qochib ketgan ayrim amaldorlar Umarxon xizmatiga qaytib kelib, lavozimlarni egallaydilar. Manbalarning guvohlik berishiga qaraganda, Qo'qon xonligining O'rta Osiyo mintaqasidagi siyosiy jarayonlar va o'zaro munosabatlarga faol aralashuvi ham Umarxon davridan boshlanadi. O'z davrida Umarxonning elchilari Xiva, Xitoy va Turkiya davlatlariga jo'natilganligi ma'lum. N. Petrovskiy Umarxon hukmronligi davri haqida quyidagi ma'lumotlarni beradi. Umarxonning xonligi ham oldingi xonlarnikidek davom etdi. Ya'ni u o'z yerlarini kengaytirdi. Bu xon davrida Turkiston viloyati musulmonlarining hazrat, ya'ni Sultan al-Orifin Ahmad Yassaviy dafn etilgan Turkiston shahri bilan birga zabt etildi. Umarxon xalq sevib ardoqlagan xonlardan biri bo'ldi. Qo'qonda ikki qator she'r tarqalib bo'lib, unda Umarxon haqida juda iliq va yaxshi so'zlar aytilar edi. 1822-yilda Umarxon kasallanib vafot etganidan so'ng taxtga uning o'g'li Muhammad Alixon, ya'ni Madalixon 1822-1842-yillar taxtga o'tiradi. Uning hukmronligi davrida Qo'qon xonligining hududi yanada kengayib, qirg'izlarning ba'zi tumanlari xonlikka qo'shib olinadi hamda Kulob, Hisor, Badaxshon, Darvoz, Masjoh kabi viloyatlar Muhammad Alixon hukmronligini tan oladilar. Manbalarga ko'ra, Muhammad Alixon hukmronligining dastlabki yillari yaxshi va odilona kechgan.
U 1826-1831 yillar davomida Qashqarga yurishlar qilib, bu yerdagi musulmonlarni Xitoyliklar zulmidan ozod qildi hamda 70 ming Uyg'ur musulmonlarini Andijon viloyatiga ko'chirib keltirdi. Natijada din peshvolari Muhammad Alixonga g'ozi, ya'ni din homisi, din yo'lida kurashuvchi unvonini berdilar. 1840 yilda Muhammad Alixonning bosh maslahatchisi, davlatni boshqaruv ishlarida katta tajribaga ega bo'lgan Haqqulli Mingboshining tuhmatga uchrab xon tomonidan qatl etilishi shusiz ham qaltiz bo'lib turgan vaziyatni yanada keskinlashtirib yubordi. Undan tashqari, xon davlat ishlariga loqayt bo'lib, asosiy vaqtini haramida o'tkaza boshladi. Natijada davlatni boshqaruv ishlarida suiiste'molliklardan umumiy noroziliklar boshlanib, xonni ag'darish uchun fitna tayyorlana boshladi. Lekin o'z kuchlari bilan fitnani amalga oshirishga ko'zi yetmagan bir guruh Qo'qon amaldorlari boshqa xon saylash maqsadida Buxoro amiri Nasrullohga noma yozib, undan yordam so'rashdi. Qo'qon yurishi uchun bahona topolmay turgan amir Nasrulloh bu taklifni tezda qabul qilib, 1842 yil aprelda Qo'qonni bosib oldi. Qo'qondan oilasi bilan Namangan tomonga qochgan Muhammad Alixon tutib keltirilib, oilasining bir qismi bilan qatl ettirildi. Amir Nasrulloh Qo'qon xonligining Buxoroga qo'shib olinganligini e'lon qilib, Qo'qonda o'z noibi Ibrohim Dodxoh Mang'itni qoldirdi. Ammo Ibrohim Dodxohning Qo'qon xalqiga o'tkazgan jabr zulmi, soliqlarning haddan tashqari oshib ketishi natijasida aholi qo'zg'olon ko'tarib, Buxoro hukmronligidan ozod qilish uchun Qipchoqlarni yordamga taklif etadilar. Qipchoqlar Muhammad Alixonning qarindoshi Sherali boshchiligida Qo'qonga kelib, Buxoroliklarni tormor etdilar hamda Sherali xon 1842-1845 yillar taxtni egalladi. Qipchoqlar esa shu vaqtdan boshlab uzoq vaqt xonlikda yetakchi mavqeyga ega bo'ldilar. Qo'qonda bo'lgan voqealardan xabar topgan Amir Nasrulloh 1842 yilning kuzida yana Qo'qonga yurish qildi. Ammo bu safar unga omad kulib boqmadi. Muhammad Alixon davrida yuzboshi bo'lgan Musulmon quli Qipchoq Nasrullohning ishonchiga kirib, Qo'qonga keladi va Qo'qonliklarni taslim bo'lishga ko'ndirish o'rniga bir tan, bir jon bo'lib Amir Nasrullohga qarshi kurashga chorlaydi. Uning maslahatiga ko'ra, Qo'qonda himoya vositalari kuchaytirildi. Bir oydan ziyodroq Qo'qonni qamal qilgan Amir Nasrulloh o'ziga qarshi suiqas uyushtirilayotganligi hamda Xivaliklar chegaraga joylashgan Buxoro qishloqlariga hujum qilayotganligi haqidagi xabarni olib, Buxoroga qaytishga majbur bo'ldi. Buxoroliklarning ketishi bilan Qo'qon xonligida bir muddat tinchlik va osoyishtalik hukm surdi. Sherali xon keksa odam bo'lib, oqko'ngil va muloyim inson edi. Uning davrida barcha davlat lavozimlarini Qipchoqlar egallab, davlat boshqaruvini o'z qo'llariga oldilar. Ammo 1845 yilda Buxoroda bo'lgan Olimxonning o'g'li Murodxon Qo'qonda 11 kun xon bo'lgan. Amir Nasrullohning yordami bilan Qo'qonga kelib, Sherali xonni qatl etadi va taxtni egallaydi. Bu paytda Namanganda bo'lgan mingboshi Musulmon quli va bu voqeadan xabardor bo'lgach, Sherali xonning 5 o'g'lidan biri Xudoyor xonni olib Qo'qonga keladi hamda uni xonlik taxtiga o'tkazadi. 1845-1853-1865-1875 yillar. 15, ya'ni 16 yoshga kirgan Xudoyor xonning yoshligidan foydalangan Musulmon quli mamlakatni deyarli o'zi boshqardi. Xudoyor xonning birinchi xonligi davrida ikkita kuch o'tiroq aholi va ko'chmanchi turkiy qabilalar o'rtasida hokimiyat uchun kurash xonlikning asosiy muammosiga aylandi. Umuman olganda, 19. asrning o'rtalariga kelib, Qo'qon xonligidagi siyosiy jarayonlar hamda ichki ahvol yanada og'irlashgan edi. So'nggi tadqiqotlarga ko'ra, buning sababi birinchidan, o'tiror aholi ko'chmanchi va yarim ko'chmanchi bo'lgan Qipchoqlar hokimiyatini tan olmaganlar. Xonlik hududlaridagi ba'zi viloyat hukmdorlari musulmon quliga qarshi chiqdilar. Ikkinchidan, hokimiyatda yuqori mavqeyni egallash hamda xonga ta'sir o'tkazish uchun Qipchoqlar orasida ham o'zaro kurashlar borardi. Bu kurashlarda Qipchoqlarning qulon urug'idan bo'lgan
musulmon quli ham faol ishtirok etgan. Uchinchi sabab esa Qipchoqlarning o'troq aholiga nisbatan yuritgan siyosati edi. Qipchoqlar o'troq aholiga nisbatan bepisandlik nazari bilan qarab, boshqa elat va etnik guruhlarni kamsitganlar. 4-dan esa tashqi omil. Rossiya imperiyasining asta-sekinlik bilan xonlik hududlariga bostirib kirishi siyosiy jarayonlarning yanada keskinlashuviga sabab bo'lgan edi. 1852-yilga kelib, musulmon quli va qipchoqlarga qarshi kurash uchun o'troq mulkdorlar va toshkentlik zodagonlar Xudoyorxon atrofida birlashdilar. Bu kuchlar yordamida Xudoyorxon musulmon qulini 1853-yilda qatl etib, uning tarafdorlarini yo'q qilgani bilan taxt uchun kurashlarga barham bera olmadi. Bunday vaziyatda xonlikning ichki ahvoli og'irlashib, u faol tashqi siyosatdan ham ancha orqada qoldi. 1858-yilda Sherali xonning ikkinchi xotinidan bo'lgan o'g'li Mallaxon Xudoyorxonni taxtdan ag'darib, o'zini xon deb e'lon qildi. Mallaxon va Aliquli qirg'iz boshchiligida yangidan tiklangan ko'chmanchilar guruhi uzoq hukm surmadi. Aynan shu guruh a'zolari Mallaxonga qarshi til biriktirib, 1863-yil 25-fevralda uni o'ldirdilar. Taxtga esa Xudoyorxonning akasi Sarimsoqbekning o'g'li Shohmurod o'tkazildi. Lekin qo'shin boshliqlari va saroydagi ko'pchilik amaldorlar unga qarshi fitna uyushtirib, Xudoyorxonga yana taxtga o'tirishni taklif etib, odam yuboradilar. Bu paytda Mallaxon o'limini eshitgan Xudoyorxon Amir Muzaffarning ruxsati bilan Buxorodan Jizzaxga kelgan edi. Turkiston hokimi Qanoatshoh yordamida qo'shin yig'ib 1863-yilning mart oyida Jizzaxdan Toshkentga kelgan Xudoyorxon Qo'qonga qarshi yurish uchun Toshkent qo'shini bilan Xo'jandga keladi. Bu orada Amir Muzaffar ham Buxoro lashkari bilan Xo'jandga keladi. Xudoyorxon Qo'qonga hujum qilishni rejalashtirayotgan paytda, ya'ni 1863-yilning 5-mayida shahar aholisi unga shimoliy darvozalarni ochib berdilar. Natijada Qo'qonda qirg'in boshlanib, Shohmurodxon o'z tarafdorlari bilan Marg'ilonga qochdi. Xudoyorxon ikkinchi marta, ya'ni 1863-yilda taxtni qo'lga kiritdi. Ammo xonlikdagi qirg'iz qipchoqlar Koson va Chus atroflarida qo'zg'olon ko'tardilar va To'raqo'rg'onga hujum qildilar. Ular hatto Toshkent atroflaridagi qabila boshliqlariga noma yuborib, madad berishni so'radilar. Oqibatda Toshkent atrofida qozoqlar qo'zg'olon ko'tarib, Toshkentni qamal qildilar. Xudoyorxon tomonidan yuborilgan qo'shinlar bu isyonlarni bostirishga muvaffaq bo'ldilar. Ammo mag'lubiyatga uchragan qirg'iz qipchoq boshliqlari taxt uchun kurashni davom ettirdilar. Xususan Shodmon Xo'ja, Said Mahmudxon To'ra, Aliqulilar Sulton Saidxon boshchiligida Marg'ilon tomonidan kelib, Andijonni bosib oldilar va uning atroflaridagi Baliqchi, Quva, Asaka, Shahrixon, O'sh, Paytuv mavzelarini talon-taroj qildilar. 1863-yil 26-aprelda Sulton Saidxonning qo'shini ming tutga kelib, Qo'qonni qamal qildi. Amir Muzaffarning Xudoyorxonga yordami tufayli qirg'iz qipchoq lashkari Asaka tomonga ketib, Qorag'ulcha darasida himoyaga o'tdi. Qattiq kurashlardan so'ng 1863-yilning 24-iyulida Sulton Saidxon Qo'qon taxtini, ya'ni ushbu hukmdor 1863-1865-yillarda taxtni egalladi. Xudoyorxon esa yana Buxoroga qochdi. Xonlikdagi ichki nizolar tashqi dushmanlarga nihoyatda qo'l kelib ulgurgan edi. Bunday vaziyatdan unumli foydalangan Chor Rossiyasi qo'shinlari 1864-yilda Turkiston va Chimkentni bosib oldi. 1865-yil bahorida ular Toshkentga yaqinlashib, Niyozbek qallasini egalladilar. Uzoq qamaldan so'ng 17-iyunda Toshkent egallandi. Qo'qondagi sarosimaliklardan foydalangan Xudoyorxon 1865-yilning yozida Amir qo'shinlarining yordamida so'nggi marta Qo'qon taxtini qo'lga kiritdi. Shundan so'ng u Amirning talablariga boshqa itoat etmay qo'ydi. Xudoyorxon 1867-yil yanvar oyida Rossiya bilan savdo bitimini, 1868-yil 13-fevralda Qo'qon va Rossiya shartnomasini imzoladi.
Xudoyorxon 1868-1873 yillar oralig'ida Rossiya bilan munosabatlarini yaxshilash maqsadida Toshkentga ko'plab sovg'a-salomlar yubordi. Shuningdek, Rossiya savdogarlari uchun qulay shart-sharoitlar yaratib berdi. Natijada Qo'qon xonligi amalda Rossiyaning vassaliga aylanib qoldi. Xonlik hududida hukm surgan nisbiy osoyishtalik 1873 yilgacha davom etgan bo'lsa ham, hukmdor, uning yaqinlari va mahalliy hokimlarning jabr va zulmi hamda qirg'iz qipchoqlarining qayta bosh ko'tarish natijasida bu yerlarda o'zaro nizolar, xalq chiqishlari boshlandi. Xususan 1873 yilda Po'latxon asl ismi Mulla Ishoq Hasan o'g'li qirg'izlar tomonidan xon qilib ko'tarilib, u boshchiligida qo'zg'olon ko'tarildi. Saroydagi nufuzli amaldorlardan biri Abdurrahmon Oftobachi Xudoyorxonni taxtdan ag'darish va uning o'g'li Sayyid Nasriddinbekni xon taxtiga o'tkazish maqsadida Po'latxon bilan til biriktirdi va o'rtada isyon ko'tardi. Sayyid Nasriddinbek Abdurrahmon Oftobachi ko'magida xon deb e'lon qilindi. Bu 1875-1876 yillarini tashkil qiladi. Xudoyorxon Nasriddinbek foydasiga taxtdan voz kechib, avval Xo'jandga, undan Toshkentga qochdi. Nasriddinbekning hokimiyat tepasiga kelishi ham mamlakatdagi siyosiy vaziyatning keskinligini bartaraf eta olmadi. Buni tushunib yetgan Abdurrahmon Oftobachi xonlik aholisini Rossiyaga qarshi kurashga safarbarlik qilmoqchi bo'ldi. Ammo ruslarning qattiq qarshiligiga duch kelib, Mahram yaqinidagi jangda ulardan yengildi. Po'latxon ham ruslarga qarshi kurashish maqsadida Qo'qonga hujum qilmoqchi bo'lib turgan vaqtda, ya'ni 1875 yil 25-sentyabrda Nasriddinxon Rossiya imperiyasi hukumati bilan bitim tuzdi. Bu xabar tezda butun Qo'qonga yoyilib, aholi yana isyon ko'tardi va ordaga hujum qildi. Nasriddinxon taxtni tashlab Xo'jandga qochdi. Marg'ilonda Rossiya imperiyasi askarlariga qarshi aholini safarbar qilayotgan Po'latxon qo'shiniga shaharliklar, madrasa talabalari va ko'chmanchi aholi vakillari kelib qo'shildi. Ularga qo'zg'olon vaqtida bosqinchilar bilan hamkorlik qilgan kishilar va xon oilasi vakillarini qatl etish buyurildi. Bu paytda Namanganda bo'lgan Skoblev Rossiya imperiyasining topshirig'iga asosan 1876 yil fevralida Qo'qon xonligini butunlay bosib olishga kirishdi. Abdurrahmon Oftobachi va Po'latxon qo'lga olindi. Abdurrahmon Oftobachi Rossiyaning Yekaterinoslav guberniyasiga, Nasriddinxon esa Vladimir guberniyasiga surgun qilindi. Shu tariqa 1876 yil 19 fevralda 150 yildan ko'proq hukm surgan Qo'qon xonligi tugatilib, uning hududlari Rossiya imperiyasi tomonidan bosib olindi va uning o'rniga Farg'ona viloyati tashkil etildi.